Ko'pchilik bizga aytdi, guruchlar dalasi yemasangiz, balayga kelmagan hisoblanasizlar. Chunki guruchlar dalasi balayning bir qismi. Bugun biz balayning bir qismi bo'lgan guruchlar dalasiga keldik va sizlar bilan keyingi bir daqiqa ichida shu yerdan aylanamiz. Tayyormisizlar, qani ketdik. Siz vaqtingizni balayda juda zo'r o'tkazishingiz mumkin. Sharshalarga borib, quyosh botishi yoki quyosh chiqishini tomosha qilib va boshqa turli xil go'zal joylarda o'tkazishingiz mumkin. Lekin men balayning bir chekidan aylanaman deyotgan bo'lsangiz, sizga maslahatim, uni guruchlar dalasidan boshlang. Bu oddiy guruchlar dalasi emas. Bu dunyodagi eng mashhur guruchlar dalasi. Bu yerda siz go'zal tabiatdan bahramand bo'lishingiz mumkin. U yerda 3 xil turdagi guruchlar parvarish qilinadi. Oq, jigarrang va qora. Eng qizig'i shundaki, bu yerda yetishtirilgan hech qaysi guruchni mahalliy odamlar iste'mol qilishmaydi. Chunki guruchlarni parvarish qilishdan ikkita maqsadlari bor. Birinchisi ularning ibodatlari uchun, ikkinchisi esa turistlarni jalb qilish uchun. Sizga yana bir maslahat. Guruchlar dalasiga kelsangiz, Balidagi eng mashhur xonanchilarni qilishdan unutmanglar. Sayohat qilishni davom etamiz. Ertaga ko'rishguncha.